Beshqayrag'och dahasida ma'ruza qilyapmiz. U paytda to'yxona yo'q. Shunda ma'ruza qilib turganimizdan keyin men suhbatni nihoyasiga yetkazganimdan keyin yonimda bir otaxon o'tirgandilar. Nuroniy otaxon, lekin tinmay yig'lab o'tirdilar. Qori, meni bir savolim bor dedilar. Aytdim, "Xo'p, ota, ilmim yetsa javob beraman. Nima savolingiz bor?" Bolam, ayrim erkaklarning toifasiga 2 marotaba qiyomat bo'ladimi dedilar. Men tushunmadim dada, qiyomatni gapiryapsiz. Qiyomatni qachon bo'lishini Allohning o'zi biladi, Allohga ayon. Bir marta qiyomat bo'lishi bor degan gapni gapirsam, tushunmading dedilar. Birinchi qiyomat jumla jahonga Xudodan keladigan qiyomat. Ikkinchi qiyomat umid bilan bir yostiqqa bosh qo'yib, farzandlaringni tug'ib, kun hamroh bo'lgan, tun hamroh bo'lgan. Boshing yostiqqa yetganda tepangda turgan, sirlaringga sirdosh bo'lgan, dardlaringga dardkash bo'lgan, juft halolingdan judo bo'lgan kuning erkakka qiyomatday bo'lib qolar ekan.